Endi Mana kollagenni hozir mana man oldimga mana Bormi? quyib olaman, mana damlab, mashina ichib anaqa qilib turamanda. Qachon olgansiz mahsulotni? Ramazonda aksiya bo'ldi-yu, bir komplektga yana bir komplekt Qo'shib qo'shib berish, berdinglar-yu, ha, ana shunda olgandim. Hop, o'zi undan oldin qandli diabet qachon bo'lgansiz? Qandli diabet 3 yil bo'lib qoldi. O'shanda man o'zimni bilganimda qanaqadir hali chanqashlar bo'ldi, hojatga borish ko'p bo'ldi. Ana shundan keyin bir tekshirib ko'raychi desam, 12,6 chiqdi. O'zi uydagilarda bormi, ota onangizdami? Ha, bir gelda bor, o'shani bir tekshtirachi desam, o'shanaqa holat bo'ldi. Keyin man reklamada bu ko'rib, hali baribir tabiiy mahsulot yaxshi degan tushunchada, haligi ximikat dori porlardan ko'ra bu tabiiy yaxshi bo'lsa kerak deb, siz o'zingiz mana hamma haligi mashhur nimalar chiqishadi-ku, artistlar chiqishadi. O'shani man Instagramda ko'rib, boshqa qilib, keyin buni ichishni boshladim. Qanchadan beri ichasiz buni? Uchinchi kurs olishim. Oldin ikki kurs olganimdan keyin orada ozgina ichmadim, перерыв qildim. Keyin haligi Ramazon aksiyasida oldim, o'shani o'zi mana shunaqa Hali ham ichyapsiz? damlab olib, kun davomida kechgacha ichib turaman.